Assalomu alaykum. Men Buxoro shahar prokuroriman. Mana kecha ijtimoiy tarmoqlarda murojaatlarim chiqqandan keyin men bosh prokuraturaning bayonotlarini o'qiyapman. Buni oldin zapsda ham aytdim. Baribir shunaqa bayonot beradi. Ular xizmat tekshiruvi ketyapti. Uni qanaqa iddao, hammasi haqiqat uni. Birinchidan, ikkinchidan bosh prokuror uyushtiryapti desam, qanday sizlar tekshirasizlar? Kecha to'xtatilsin deganman tekshirish. Navorod bular armiyasi keldi endi. Deylani sfabrikovat qilish uchun. Qaysi asoslarga ko'ra respublika kelib 52-chi bog'chani qaytadan kontrol qilmaydi, chiqar, to'laydi tadbirkor. U tadbirkor Jasur akaga men hech nima berganim yo'q deb shuncha bunga davlana bo'lgandan keyin aytmaysanmi deb u tadbirkorga nisbatan jinoyat ish qilamiz, seni qamaymiz, o'zimiz tergov qilamiz deb tahdidlar qilib mana endi kontrollar mer boshqa narsalarni firmalarni ko'tarapti. Mayli, bu uchun ham javoblari bor. Men undan qo'rqmayman, mana hech qanaqa unga aloqam yo'q. Faqat bitta men uzr so'rayman prezidentimdan avvalambor shunday adolatli prezidentimiz bor. Men sizga murojaat qilsam, mana o'sha yergacha ham o'rtirishmaydi bular. Yo'lda olib yo'q qilib yuborishi ham mumkin. Mana menga bugun 12 dekabr, hammasi normal, lekin men bilaman shu nimadir bular uyushtirib, keyin orqasidan soxta delalar, boshqasi. Men aytganman, hech nimadan qo'rqmayman. Agar qilgan bo'lsam, hammasiga javob berishga tayyorman. Lekin delas fabrikovat qilishni bas qilinglar. Bular to'xtatsin, bosh prokuratura tekshirmasin deb men aytgandan keyin, bular to'xtatishin joyiga 10 kishi bo'lib qoldi. Yana ikkitasi kelibdi, boshqasi endi meni bilishimcha navorotni kuchaytirib to'xtatsin. Men ularni jinoyat uchun u javob bersin, odamlarni olib kirib 10 soatlab ushlab turgani uchun noqonuniy ravishda mani xonamni obisk qilgani boshqasi uchun javob bersin birinchi. Nimaga ular qanday davom ettirishi mumkin? Muhtaram prezidentimizdan men ming bor uzr so'rayman. Axloqim joyida. Mana butun xalq biladi qanday ishlaganimni, men qanday yelkama-yelka rahmatli Karim Jamolov bilan qanday men adolatsizlikka chiday olmayman. Qaysidir jinoiy guruhni ustida bula turib, men jinoyatini men qachongacha yopaman, ertaga o'lib ketaman baribir. Bular obyektlar ishga tushadi, butun xalq hali buni muhokama qiladi, boshqa bu narsalarni chek qo'yish kerak bu adolatsizliklarga. Men shu uchun chiqyapman hamma yoqqa. Sizga baribir eshitasiz degan umid bilan qilyapman buni. Boshqa ilojim yo'q. Ustida rahbar tursa, men qayerga murojaat qilib bilaman. Faqat shu orqali sizga yetkazib bilaman. Mani 4-chi videomni nimagadir chiqarmadi, men aynan Zaynob nakaga qisqa qilib murojaat qilganman. Shu videoni ko'rmayapman. Muhtaram Zaynob aka, imkoni bo'lsa, siz o'zingiz rahbarlik qiling, chunki men bekorga sizdan aytganim yo'q, prezidentimizning aksini ko'raman men sizda. Sizning adolatliligingiz, fidoyligingiz. Mana shu kelganda necha marta ko'rgan bo'lsam, men havas qilaman, siz mana shuni adolatli insonsiz. Men jinoyatim uchun yordam so'rab, meni pokrivat qilsin boshqa uchun emas, bular ham javob bersin. Qilgan harakatiga, shu paytgacha bergan azoblariga, boshqasiga javob bersin. Nimaga o'tiradi? Men aytdim endi ijtimoiy tarmoqlarda ko'p men ma'lumotni ayta olmayman, lekin o'zingizga shaxsan aytaman. Shu uchun imkoni boricha bularni to'xtatish kerak. Agar to'xtatmasak, mana ko'rasiz, bugun erta menga bir narsa uyushtiradi bular. Keyin men nima uchun hozirdan gapiryapman buni? Menga hech nima bo'lgani yo'q, ko'chada hali o'zi lavozimda, hali vaqtinchalik senat qilyapti. O'zi vaqtinchalik senat qilishdan bularni maqsadi ma'lum-da. Kelib vaqtinchalik meni senat qilgandan uje hali tekshirmasdan turib qabul qiladigan qarori ma'lum-da bularni. Ну, мен шунақа қилаб сизга киргизишади, мана президентга ман мана ўзи шунақа экан, шу учун шунақа чиққан, бошқа. Мен у нарсани прекрасно биламан. Ўзим ҳам тайёрлаганман бунақа нарсани. Шу кириб бормасан президентгача, бошқагача. Ҳозир скорейсо администрацияга ҳам шунақа ахборот киргизганини, шу буни ўзи текширяпмиз, ўзи қўрқанидан чиқяпти, бошқа қиляпти. Сизлар ҳамма ишни қилгандан кейин мен қаерга мурожаат қилсам ҳам ҳеч ким эътибор бермасди. Лекин ҳозир мана очиқда Худога шукр, ота-онам олдида. O'tiribman. Bularni ham kuni yo'q. Mana u ham tadbirkor, mana uyida o'tiribdi. Nimasi? Oilasi bilan hamisi nima shunaqa informatsiya, shu hammamizni tekshirar ekan. Vez tog'a, aka, uka hammamizni soliqchini o'zi kelib aytdi, deyapti. Bu qanaqa taqib bu? Qaysi davlatda yashayapmiz? Men bilmayman. Men o'zim qonunni egasi shu shaharda bo'la turib, men vabshe o'zim ham to'g'risi qo'rqib turibman. Bir narsa bular uyushtiradi baribir. Vez ha
o'ylamanglar, bu qo'rqish joyi ko'p. Ba'zi kommentariyalar iltimos qilgan, u yozganda sal aytib beringlar, men nima qilganlarimni hammasini u yerda gapirib berganman. Bu qo'rqish uchun emas, bularni birgalikda yengmasa, xalq bilan yengmasa agar, u xohlaganini fabrikat qilaveradi, xohlagan odamni olib keladi, bermasa men shunda qatag'on yillarimi? Adolatli tekshirilsin, adolatli. Prezidentimiz ham postoyanno aytmaydi, men har bir selektorda faqat umrlari uzoq bo'lsin, jonlari sog' bo'lsin, men faqat shu kishiga ishonganim uchun chiqaryapman. O'zbekistonni siyosiy obro'siga, boshqasiga emas, ba'zi bir shaxslarni harakati uchun aytyapman. Men shunday chiqmasam agar hech qachon bular javob bermaydi. Men jonimni berishga tayyorman prezidentimizga. U men shunday jinoyatlari bor ekan, boshqa qilgan ekan deb ikkita qator spravkani kirgizib, bu kishini ko'zini shamg'alat qilmayman. O'zi bozor o'tiribsiz, uni ham bilamiz qancha narsalarga aralashib. Rahmat hammalaringizga. Jarafli qabul qiling, kasaldan xoli bo'ling.